Salom dostlar, Sarbonbek official kanaliga xush kelibsizlar. Stop dostlar. Aytgancha, kanalimiz nomi Uzbazaga o'zgardi-yu, qani boshdan boshlaymiz. Salom dostlar, Uzbaza kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda men sizlarga biror bir narsani yoki darslikni o'rgatmayman, shunchaki kanalimning nomi nimaga o'zgarganligi haqida aytib o'taman. Kanalimning oldingi nomi Sarbonbek official edi. Endi esa kanalimga yangi nom o'ylab topdim. Shunday qilib men kanalimning nomini Uzbazaga o'zgartirdim. Sizning fikringiz qanday? Kommentariyada yozib qoldiring. Men kanalimga jarangdor, qisqa va zamonaviy nom berdim deb o'ylayman. Albatta, kanal nomi o'zgargandan keyin kanalning dizayni ham o'zgaradi. Mana ko'rishingiz mumkin, yangi Uzbaza nomiga yangi avatarka, yangi banner va yangi PNG'ni o'z qo'llarim bilan tayyorladim. O'ylaymanki, kanalning yangi nomi va dizayni sizga yoqdi. Kelgusi videolarda Sarbonbek official nomidan emas, balki Uzbaza nomidan videorolik chiqaramiz. Albatta, videoga o'zingizni qimmatbaho like'laringizni bosib, meni qo'llab-quvvatlashda davom eting va shu o'rinda kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni, kommentariyada esa video haqida fikrlaringizni yozib qoldiring. Hammaga rahmat, hammaga omad. Sizlar bilan Uzbaza.